Assalomu alaykum, hurmatli bizni kuzatuvchi aka ukalarimiz. Sizlarga sifatli va arzon tunukafon ustalar kerak bo'lsa, mana shu ekrandagi raqamlarga bemalol telefon qilaverasizlar. Usta akalarimizni o'zi asli Paxtachidan, butun O'zbekiston bo'ylab Samarqand, Navoiy, Buxoro, Jizzax, 12 viloyat bilan ishlayverar ekan o'rtoqlar. 12 viloyat bo'ylab xizmat ko'rsatar ekan o'rtoqlar. Tunukafon usta kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Mana ishlarini o'zlaringiz ko'ringizlar, judayam qo'li gul ustalar ekan. Mana shu usta akalarimizni hurmati bitta layk va komment qoldiringizlar. Tunukafon usta kerak bo'lsa, bemalol bog'lanaverasizlar. Sifatli va arzon o'rtoqlar. Sizlarga ham eng yaxshisini ilinamiz. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasizlar. Ketdik, qisqacha ko'rib chiqamiz usta akalarimizni ishlarini.